Assalomu alaykum mening hurmatli suyimlik muxlislarim. Bugun men sizlarga yangi yozgan she'rimni o'qib bermoqchiman. O'ylama, Toshgul Izyorova. Ig'vogarlik qilma do'stim, tunda tinch yotay desang. Yaxshilik qil hojatmanga, baxtingni topay desang. Yomonlarning ichidan samimiylik izdigin. Bu hayotda ko'rolmaslik kesilin tortmay desang. Yig'laganning yeshin surtgin, balang ko'z yosh to'kmasin. Kayf sapo dengizida g'arq bo'lib cho'kmasin. Tirigingda ilm izda, ajringni qot xalqingga. O'tkiningda nima qildi deb odamlar so'kmasin. Yenib turgan chiroqni o'chirishni o'ylama. Yomon bo'lgan qo'shnangni ko'chirishni o'ylama. Beshingga kun tushganda yordam bergan do'stlardan sanga omad kelganda o'zgarishni o'ylama. Bu dunyoga hammamiz sinoq uchun yaralgan. Bir Allohning oldida topshirimiz imtihon. Umring chaqmoq misoli bir yenibla o'chsan. Qancha ulug' bo'lsangmu vafo qilmas bu jahon. Molu dunyo na kerak, xotirjamlik bo'lmasa, merosxo'r bo'p jaritmas o'g'ling pamlik bo'lmasa, adolatlik izlasang vatansizni xo'rlama, hatto tog'ni parchalar elda tanglik bo'lmasa. Yenib turgan chiroqni o'chirishni o'ylama, yomon bo'lsang qo'shnangni ko'chirishni o'ylama. Beshingga kun tushganda yordam bergan do'stlardan sanga omad kelganda o'zgarishni o'ylama. Rahmat diqqatinglarga.